boshida aytdiki, "Aka, biz sizlarni oxirida rozi qilib chiqamiz" dedi. Biz xop deb ko'nib o'tirdim. Mana qo'ni qo'shli yozdi vaqtida tramvayga qiladigan mashinalarni yurg'izganda o'yda o'tirib bo'ladigan darajada emas. Kechasi soat 2-3 ta mashinalari keladi, nimani ag'daradi, shag'alni ag'daradi, haligi orqadagi kuzupini emas, temiri bir-biriga tegib shunaqangi qattiq taqirlaydi. Biz o'shalardan hech qanday murojaat qilmadi u. Bular bo'ldi, hammasini nima qilamiz degan uchun. Shuncha 3 yildan oshdi mana hozir taqir tuqurga chidab o'tirganmiz. Mana texnika bezapasiga rioya qilmasdan ana ani dovonni ko'ringlar tushib ketgan. Shu yerda 4 ta katta odam bo'lsa o'lib ketardi. 4 ta katta. Shu dongalaklar hammasi mana shu dovondan tushgan. O'g'lim aytdiki, ularga "Aka, bo'tdi bizmaylar, tagida hali bolalaringiz yuradi" desa, "Yo'q, bitta dona tosh tushmaydi, g'ish tushmaydi" dedi. Bo'tdi shunaqa bu tushganda shunaqa chang ko'tarilib ketib qoldi. Mana bitta bir 30 sekund oldin navaralarim yuruvdi. Yaxshi o'tib ketgan ekan bu. Bizani kamsitishi, mana loyda, turpoqda yozdi. Chaynda mana bitta o'tirishi o'zi emas, yurishi o'zi emas. Antki ko'chaga chiqib kelaman desangiz, oyog'ingizga bitta yo salapan kiyib olishingiz kerak yoki baklashkada suv olib, o'zida yuvishingiz kerak. Men ertalab bomdodga chiqib ketaman, qiynalaman. Bolalar salapan kiyib chiqadi, salapan kiyib kiradi bu yoqqa. Yo'llar hozir bu sag'al tozaroq bo'lib qolgani, sal bu eshitib sal tozalab qo'yishdi va kuni ko'chaga chiqib, mana bitta chiqdi-da, hovlisini yarmisini buzib olish kerak edi, o'tiraversin qolganda chang shunda dedi. Menga bu tilla 10 ta o'sha hali bularni dang'illama ko'rsatayotgan uchastkasidan tilla bo'ldi. Lekin mana bu yig'natimiz kelgan bo'tdi. Prezidentga qarshi chiqishyapti-ku, bizga rozi qilib chiqasin degan, rozi qilish uchun bizga majburiy ko'chirish to'g'risida qarorlar chiqarib qo'yishdi sudda. Assalomu alaykum. Effektus tahririyatga kelib tushgan murojaatni o'rganish niyatida biz hozir Olmazor tumani Olmazor City'da buzilmay qolib ketgan xonadonlarning biriga yetib keldik. Yangi yilning boshida mana bunday yomg'irli havoda bu yerga kelganimizning asosiy sababi mana bu yerda sinovga tushgan uylar bor-u, lekin ularning kompensatsiya pullari to'lab berilmayapti. Biz bu yerga yetib kelganimizdan xabar topgan xonadon sohibining o'zlari hozir yonimizga keldilar. Endi esa u kishidan asosiy sababni so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglar, rahmat, rahmat. Rahmat, xudoga shukr. Bizga murojaat yo'llaganingizning asosiy sababi nimada? Asosiy sababini aytsam, mana qo'shnilarimizni ko'rib turibsizlar. Bu yerda buzilganiga 1 yildan oshib ketdi. Qo'shnilarimiz uyi 1 yildan oshdi mana shu. Mana orqamizga Olmazor City biznes City qancha domlarni qurdi. Bu qurilish davomida bular boshida aytdiki, "Aka, biz sizlarni oxirida rozi qilib chiqamiz" dedi. Biz xop deb ko'nib o'tirdim. Mana qo'ni qo'shli yozdi vaqtida mana bitta kranlaridan aylantirdi, rasali boshimiz tepasida qancha og'ir yuklarni ko'tardi bular. Konteyner 4 tonnali konteynerlarni ko'tardi, armaturalarni ko'tardi. Bizga bir og'iz indamadi, hech qatga jalb qilmadi. Hali tramvayga qiladigan mashinalarni yurg'izganda o'yda o'tirib bo'ladigan darajada emas. Kechasi soat 2-3 ta mashinalari keladi, nimani ag'daradi, shag'alni ag'daradi, haligi orqadagi kuzupini emas, temiri bir-biriga tegib shunaqangi qattiq taqirlaydi. Biz o'shalardan hech qanday murojaat qilmadi u. Bular bo'ldi, hammasini nima qilamiz degan uchun. Shuncha 3 yildan oshdi mana hozir taqir tuqurga chidab o'tirganmiz. Mana texnika bezapasiga rioya qilmasdan mana ani dovonni ko'ringlar tushib ketganim. Shu yerda 4 ta katta odam bo'lsa o'lib ketardi. 4 ta katta. Shu dongalaklar hammasi mana shu dovondan tushgan. Bu buni qachondan tushishni boshladi deyapti? Qachondan tushishni boshladi? O'sha o'g'lim aytdiki, ularga "Aka, bo'tdi bizmaylar, tagida hali bolalaringiz yuradi" desa, "Yo'q, bitta dona tosh tushmaydi, g'ish tushmaydi" dedi. Bo'tdi shunaqa bu tushganda shunaqa chang ko'tarilib ketib qoldi. Mana bitta bir 30 sekund oldin navaralarim yuruvdi. Yaxshi o'tib ketgan ekan bo'tdi. Mana o'shanda biz keyin 02 qilib chaqirdi. Chaqirganimizdan keyin nima deydi? Ularga hech qanaqa chora ko'rilmadi ham. Hech nima haligilar ishlab yuribdi haligacha. Bizani mensimaydi, ko'chaga kelib mana bitta yo'linglarni yopib qo'yamiz,
Ben bittan köprüyü kibiremiz de şötte yürüsüledi. Unaqa qilsam mayli, endi endi qarang. Bizani kamsitishi, mana bu loyda, turpoqda yozdi. Chaynda mana bu o'tirishi o'zi emas, yurishi o'zi emas. Antki ko'chaga chiqib kelaman desiz, oyog'ingizga bitta yo salapan kiyib olishingiz kerak yoki baklashkada suv olib, o'zida yuvishingiz kerak. Bolalar men ertalab bomdodga chiqib ketaman, qiynalaman. Bolalar salapan kiyib chiqadi, salapan kiyib kiradi bu yoqqa. Yo'llar hozir bu sag'al tozaroq bo'lib qolgani, sal biz bu eshitib sal tozalab qo'yishdi u kuni. Sallang yo'lingni qaragin dedim. Ibzani yo'limizni qaraylar dedim. Bularning yo'li top toza, ozoda pok, pokiza qilib qo'yibdi. Bechog'ochda bularning hali nimasi bor ekan, ofisi bor ekan. O'sha yerga kirgizmadi o'tga borsa jalb qilib. Shahar hokimiyatiga borsa o'tga kirgizmadi. Bu nimaga bordi u? Bu o'tga sut bo'ladigan bo'lgan ekan, men o'g'lim bilan kelinimni xabari bor, meni xabarim yo'q. Sutga 7 aprel, 3 aprelmi chaqirgan. Men 3 aprelda bormaganimga kelishdi, 4 aprelmi shunaqa kelishdi, aytdiki, "Oka" dedi, "Nima sutga bormadi? Ha, men xabarim yo'q, kim menga aytdi?" dedim. "Nimaga o'g'lim bilan kelinim biladi-yu, men bilmayman" dedim. Shunaqa qilsam, ular umuman o'tkazib yuborishibdi. Keyingi 11-dami, 7-da sut bo'ladi, boringiz. Hop, boraman. 7-chisi keldi, ertalab o'yda edim. 4 kishi bilan hali nima kirib keldi. Mahalla komissiyamiz. Haligili keldi, "Oka" dedi, "Kelishamizmi?" "Kelishgani keldi u." "Ha, nega kelishasizlar? Nimaga meni sutga berdinglar yo'masiz?" desam, "Sutga berishga berdinglar, mana endi men advokat topib qo'ydim, pul to'lab qo'ydim. Nimaga endi buna qildinglar? Nima endi kelishgani kelyapsizlar?" dedim. Shunaqa desam, ular, "Ye, advokatga kim ko'p pul bersa, o'sha tomon bo'ladi" dedi. Mana mahalla komissiya ham shot, mana bitta kelinim turibdi. Keyin biz xalq tomamiz, xalq yonini olamiz dedi. Ko'chaga chiqib, mana bitta chiqdi-da, hovlisini yarmisini buzib olish kerak edi, o'tiraversin qolganda, chang shunda dedi. Meniki qanaqasiga alam qildi, asablarimni sop qilishdi. Keling. Endi mana bu o'tga mayli, oylik mana yashagan odamman. 200 so'mni 250 so'm pul topib, mana shular qurdim men. Menga bu tilla 10 o'sha hali bularni dang'illama ko'rsatayotgan uchastkasidan tilla bo'ldi. Nega men mehnatimni singan bo'ldi. Endi nima deydi? Bular keyin yana bitta yomon ish qilayotgani kelinimni chaqiryapti-da, u bilan gaplashyapti, men bilan gaplashmayman. Hozir men mahalla komissiyasiga chiqib, hovlini pulini nima qilib bersa bo'ladimi debdi. Nima haqqi bor ularning meni mulkimga aralashishga? Buni hali nima yurishdi. Mahalla komissiyasi kelib menga shunaqa dedi. Nima haqqi bor? Nimaga meni uyim, tinch uyimni buzishyapti? Nimaga ularni chaqiradi? Nimaga tinch o'tirgan odamni urushtirib qo'yapti o'yidilar bilan? Bularga nisbatan hech qanaqa chora ko'rilmadi. Nima ishlayapti ular? Shunda agar tushganda 2 kishi o'lib ketganda nima bo'lardi ikkita bola? O'shanga meni jahlim chiqyapti. Nimaga bular ishlab yuribdi? Hech qanaqa chora ko'rilmadi. Haqqi yo'q bunaqa ishlatishga unaqa odamlarni. Bu qarang, qancha narsa tushgan. Agar 4 kishi bo'lsa katta odam o'lardi. Siz hozir bosh prokuraturaga nisbatan qandaydir bir murojaatingiz? Murojaat qildi generalni nimasiga? Prokuraturaga borib o'tdan. Keyin bizaga telefon orqali yetishdi. Men banitsaga ketgandim, mazam bo'lmadi. O'shanda rayonnikiga chiqinglar dedi. O'tga chiqdim, chiqsam hokimiyatga boring dedi kechiginda. Hokimiyatdagilar menga hali gapi gapirib ketgan kim ko'p pul bersa o'sha yoqqa chiqadi degandan keyin men qanaqa qilib o'tga boraman yana hokimiyatga. O'shalar mahalla komissiyasi bilan kelib gapirdi-yu menga. Men nima qilaman o'tda endi. Mana endi prezidentimiz qarorlar qilyaptilar qancha mana yaxshi biz bu qurilishlarga hech nimaligimiz yo'q, to'sqinlik qilayotgan joyimiz yo'q. Bular nima deydi o'zi prezidentga qarshi chiqishyapti-ku bizaga rozi qilib chiqazgin degan rozi qilish yo'liga bizaga majburiy ko'chirish to'g'risida qarorlar chiqazib qo'yishdi sudda. Biz hayronmiz endi kimga nima qilish murojaat qilishni ham bilmaymiz hozir. Bizaga kimdir yordam beradimi yo'qmi hayronmiz.
Boya hamkasbim aytib o'tgandek, bu yerdagi murojaatni o'rganish maqsadida yomg'irli havo bo'lishiga qaramasdan yetib keldik. Albatta, xalqning dardi tashvishi har bir narsadan ustun. O'zbekistonda qilinayotgan islohotlar, rivojlanish, innovatsiyalar bu albatta yaxshi, lekin bular xalqning, O'zbekiston fuqarolarining qon qaqshatish evaziga bo'lishi, albatta insonning tabiiy tabini xira qilishi. Endi O'zbekiston Respublikasi mutasaddi tashkilot rahbarlaridan shuni iltimos qilib so'ragan bo'lardikki, shuncha katta binolarni qurgan tadbirkorlar nahot bir xonadon sohibini rozi qilishga imkoniyatlari yetmasa yoki ularning mablag'lari boshqa bir kimsalarning cho'ntagiga ketdimi? Albatta, bu yerda unib o'sgan farzandlar o'z uyini boshqa birovga berib qo'ygisi kelmaydi, chunki ulardagi har bir g'isht oltinga tengdir. Har bir inson o'zining yashab o'sgan uyini vatan deb hisoblaydi. Bular albatta boshqa yerga ko'chirilarkan, bularning qalbini va moddiy, ma'naviy tomonlama, har tomonlama rozi qilib, ularning ruxsati bilan chiqish kerak degan fikrdamiz. Uning ustiga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida mulk daxlsizligi e'tirof etilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zining bir chiqishida buz deyilgani insonlarning har bir kelgan uyini buzish emas, balkim ularning rozi qilib, o'rniga yangi innovatsion g'oyalarni joriy qilish kerakligi haqida gapirgandi. Bu gap O'zbekiston xalq maqolini eslatib yuboradi. Sallasini olib keldi desa, kallasini olib keladigandek go'yoki. O'ylaymizki, bu ishlar tez orada mutasaddi tomonidan o'rganib chiqiladi va ushbu ishga jiddiy munosabat bildirilib, tez orada ushbu xonadon sohiblari rozi qilinadi. Boya aytib o'tilgandek, otaxonning masjidga borib kelishlarda bo'layotgan qiyinchiliklar ko'p fursat o'tmasdan hal bo'lish tarafdorimiz. Chunki albatta masjidlarda yurtimiz tinchligi uchun duolar qilinishi tabiiy holat. Mana bu yerda 5 tagina xonadon yashirdik. 5 ta xonadondan 4 tasiga kirib, hammasidan kelishib chiqib ketdi. Bu yerda mana bu yerda 4 sotuvga yaqin hovliga 180 ming pul berdi. 3 sotuvli hovlisiga to'g'ri 2 tasida 300 ming pul berdi. Nariyoda 1.7 lik hovlisiga 95 ming pul berdi. 56 ming 57 mingdan bo'ldi. Ali sotuv shunda. Bizga kelganda 18 ming shunaqadan beryapti. Qani adolat? Bular necha sotuv hovlis? Hovlimiz 8 sotuvdan ortiq. Sutda sut etdiki, qani sizlarni nima bizga qo'shnilardan hammasidan dokument olib, qo'l qo'ydirib olib berdi u necha pildan berganiga hovlisiga. Keyin sizlarniki bormi dedi, bulardan so'radi. Biz u narsani taqdim eta olmaymiz dedi. Bizning narsa borki, shunaqa deyapti, taqdim eta olmaymiz. Nega? To'g'ri bo'lsa olib kelib ko'rsatmadi sudyaga. Hech kim bu yerda nima qilmayapti-yu. Ularni. Biz taqdim etdi, ular taqdim etib bera olmadi. Nima, ul buni bekituvchi narsasi bormi ularni? Shubhalidi hamma narsa bunda. Hozir adashmasam apellyatsiya tartibida shikoyat kiritilgan. Hozir apellyatsiyaga berdi. Albatta o'ylaymizki, sudlar ham hozirgi kunda adolat prinsipi bo'yicha ko'rib chiqish ishlarini amalga oshirishsa maqsadiga muvofiq bo'lardi. Uni ustiga yana bir narsani eslatib o'tmoqchimiz, biz jurnalistik surishtiruvimizni yanada davom ettiramiz. Kelgusi haftada, kelgusi sonlarda biz albatta hokimiyat va mutasaddi tashkilot va Olmazor City rahbariyati bilan ham bog'lanamiz. Bizni kuzatishda davom etting. Siz bilan jurnalist Fazliddin Mehmonov hamda Yulduz Islom qizi bo'ldi. Rahmat, ko'rishguncha.